Ama Cohan aka, uyga bozorlik qilish kerak. Bozorga borsangiz nima kerakligini aytvorardim. Bo'ldi, xo'p, bozordaman mana. Bozorlikdan oldin dollar maydalab oling, xo'p? Bozorga kirganingizda chap qo'lda tarvuz choppa bor. Xo'p, o'sha opadan so'ray, tarvuz pishdimi? G'alati emasmi? Tarvuzingiz pishganmi? Nima? Endi xo'l mevadan oling. Hammana. Okey, mana shu xo'l bo'lganini bering mevalarni. Quruq mevadan ham oling. Ah, shuni oldinroq aytmaysanmi? Quritayapman. Sabzi olib oling, faqat o'tgan safargisi yoqmagandi. Yoqish kerakmi? Qanishni yoqish kerak. Aka, yoqqanimdan bering. Shaftolini faqat tuksizini oling, xo'p? Aka, shaftolini tuksizini menga bo'ladi lekin. Aralashmang, aka. Olmani yeb ko'rib oling. Bo'ladi. Bo'ladi. Ay, bunisi bo'lmaydi. Sotuvchilar bilan talashib tortishib oling, xo'p? Sen nima deyapsan, ey? Ey, o'zing nima deyapsan? Men talashib tortishib olish kerak. Menga nima farqi bor? Qo'lingdan nima keladi? Ye. Tushuvarak men bozorlik qilmadim. Chunki 30-31 yil soat 9:00 da Futsitsi ochilar ekan. Tushunasanmi? Kelgan odamlarga tekinga marojniy suvlar berilar. Kartoshka, piyoz, pomidor, lubboy bozoringda arzon bo'lar ekan. Faqat 2 kun. Yana kechki payt 6 dan 8 gacha konsert bo'lar ekan. Endi faqat shu yerdan bozorlik qilamiz. Shundaymi?